eronlik xalq va sayyoramizdagi eng qo'rqinchli odam Mama qoidalari bo'yicha o'zaro jang o'tkazadigan bo'ldi. Eronlik og'ir atletikachi bizga eronlik xalq sifatida tanish Sajjad Garibi Mama qoidalari bo'yicha ilk bor jangini o'tkazadi. 26 yoshli sportchining raqibi undan ham katta bo'lgan britaniyalik 36 yoshli bodibilder va aktyor sayyoramizdagi eng qo'rqinchli odam deb ataluvchi Martin Ford bo'ladi. Ford 2 metr bo'yiga va 150 kg vaznga ega. Eronlik xalqning og'irligi 180 kg, bo'yi esa 188 sm tashkil qiladi. Qizig'i shundaki, bu jang Martin Fordning ham MMA'dagi ilk jangi bo'ladi. Ushbu olishuv kelasi yil o'tkazilishi rejalashtirilgan. Ishqibodlarning fikricha bu jang MMA tarixida qoluvchi eng dahshatli jang bo'lishi kutilmoqda.